Urra, bugun maktabga kiyim olaman. Endi men baqir chaqir qilasan, kiyim ko'rmaganlarga o'xshab. E, ho'kiz, to'xta. Oyi, arzongina 150 ming ekan. Mashina olib bering. Voy, ey, muncha shoshiltirasan. A, bo'pti, mashina bering. Voy, mana bu xuddi sanikidek ekanmi? Nech pul ekan? U 80 ming opajon, kami bor. Oyi, nima qilyapsiz? A, ukangni bozorga olib kelmadiku, o'shanga o'lchab triko olyapman. Ha, ukamga krossovka ham olish kerak. Uni qanaqa o'lchaysiz? O'lchab kelganman. Mana. Bo'p qoldingmi? Iy, oyi, yoping. E, o'laqa, o'tgan yil ham o'zim cho'miltirardimmi? Opa, qaysi birini oladigan bo'ldinglar? Ha, biz bir aylanib ko'raylik. Bu tezroq yur, ketdik. Oyi, noutbuk ham olib bering. A, shuncha narsani kamiga endi palon pulga noutbuk ham olib beramanmi? Qimmat emas, bitta zo'r joy bor. Voy, zo'r ekan, a. Bo'ldi, olamiz. Noutbukmi? Yo'q, xolodilnik bilan mebel. Ye, yig'layapsanmi? Qani tishingni ko'rsatib kul. Kul, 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 kul. Urra, bugun maktabga kiyim olamiz. O'chir, molga o'xshab bo'shalib ketmasin, hammang qisib yurlaring. O'zim bilib-bilib narsang olaman, eshitdingmi? Qani yur, oldimga tush. Viy, zo'r ekan a. E, pichan sochingga o't tushsin. Ikkalangga bitta sumka yetadi. Sen ertalab borsin, sen obeddan keyin borasan. Sen maktabdan kelib bunga sumkangni bersan, bu maktabga ketadi obeddan keyin. Eshitdingmi? A, uka? Mana tuflingiz nechi pul ekan? 280 ming opa. Shu-ya. 30 ming beraman, berasizmi? Voy singlim, mana shu oq ko'ylaklaringizni qora yoqaliklardan yo'qmi? Nega edi singlim? Ha, mana uchalasi постоянно oppoq yoqani yag'ir qilib keladi, o'shanga qora yoqani qidirayotgandim. Ha, bulardanmi? Ertalab tugagandi-da. Ha, bo'lar ekan. Ye, oyi, sharmanda qilmang. Tavba, mana uningiz nechi pul? Oyi, menga ham nimadir olib bering. Voy bolam, sen birinchi sinfsan-ku, senga o'zlari hamma narsani beradi maktabdan, bolam. Oyi, qornimiz och qolib ketdi. Biluvdim shunaqa deyishlaring. Qani uchalangan bu yoqqa kelaring. Kelinglar, kelinglar. Qani, qani. Och. Shunaqa deyishlaringni bilib, uydan non bilan choy olgandim. Tez-tez yeb ollaring, bo'la qollaring. Aka, ayam qachon chiqadi? Bilmadim, o'zlariga kiyim qarab yuribdilar. 3 soatdan beri kutib o'tiribmiz. Tez-tez yurlaring, ammam buzog'iga o'xshamasdan. Shu narsa olib bermadingiz. Nima? Olib bermadingiz shu O'chir, narsa. kul, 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 kul. Hamma qarab turibdi, tishingni oqini ko'rsatib kul. Domingga chiqarma. Yoshligim, yoshligim mening yoshligim. Tez-tez yur. Agar hamma kiyim olgani avgust oxirida kelsa, biz nega endi keldik? E, jim tur. Unda hamma olgani uchun qimmat bo'lgan. Hozir sezilmas. Yur ket. Yana ozgina yursam qish bo'ladi, ko'ylak olish ham kerak bo'lmaydi. Menga qara, ko'rgan narsangga yopishavermagin. O'zim bilib-bilib olib beraman. Aya yarashdi. Buncha kichkina torligini qara, tirtaymay o'lsin, yecha. O, mana rosa yarashdi. Bo'ldimi opa, shuni beraveraymi? To'xting, yana ham kattarog'i yo'qmi? Aya. Ay, kichik kiyasan-da. Razmeri nechi edi? Aya, hammani ortda uyaltirmang. Voy, bu yoqqa ke. Aya, shu yoqdi. Voy, shu yoqdimi? Bo'ldi, olib beraman. Nechi pul ekan 100 ular? ming so'm xola. Buncha qimmat, naryoqda 30 ming so'm, xuddi shunaqasi. Unaqa emas, Voy, boshqacha. sen bu yerga indamay yurmasin, olib beraman. Aya, chalqadim, ayron olib bering. Yosh bolaga ayronni kim qo'yibdi? Biz ham ariq suvidan ichib katta bo'lganmiz. Mana kiran, ichib ol. Voy, aya, patinka olaman. Qo'y, uyda akaniki bor, как раз kichkina bo'lib qolgan. O'shani kiyasan. Qani yur oldimga tush. Ne to'xtab olding, yur. Qorning to'ydimi? Ha. Bo'ldi, ketdi. E, to'xtab tur. Aya. Ay, qo'lim og'rib ketdi. Xola, arava kerak emas ekan. Yo'q, tegmang, tegmang. Yukimiz yengil. Ket tur. Ah. Yo'llaring